Daim aytamiz, yana Surxondaryo viloyati Uzun tumani qo'lda sotiladigan telefon bozorlarimiz oxirlashib qolgan ekan. Xo'p, ko'rsatishda davom etamiz. Nechi pul ekan bu? Orqasini aylantiring. Model qanaqa model, nechi pul? Honor 8S nechi pul? 800 ming. Telefon nomer qoldira olasizmi? Albatta. Aytib o'ting. 97 841 8898. Kimda kim olish istagi bo'lsa ushbu raqamlarga telefon qilish mumkin. Orqasini bir o'g'irib oling. Xo'p, qanaqa modellar ekan? Bir ko'rsataylik telefonlarni. Xo'p, nechi pul ekan bu telefon? 500 ming so'm. Orqasini o'g'iring. Xo'p, 500 ming so'm. Modeli nimada bu nomi? Music. Xo'p, telefon nomer qoldira olasizmi? Kimda kim olish niyati bo'lsa telefon qiladi. Xo'p, bu nechi pul ekan bu telefon? Nechi pul ekan? Sensor. Bunisichi? Kimda kim sotish bo'lsa, ko'rsatishlari mumkin, reklama qilib, narx-navolari, telefon nomerlari bilan qoldirish mumkin. Sizlarni kuzatib boradiganlar telefon qilishadi o'zi. Sotiladimi? Nechi pul ekan telefonlar? Qani karobka dokument. Qaysi telefon 1.5 million? Nomi nima? Redmi 9T. Redmi T9 ekan. 1.5 million so'm ekan. Dokument, korobka. Telefon nomer qoldira olasizmi? Yo'q, telefon nomer yo'q. Bunisichi? Bu qanaqa telefon? A10S mi nima? A10 o'zimi? A10S mi? A10S nechi pul? 1 million. 1 million so'm. Telefon nomer qoldira olmar ekanlar. Kimda kim olish istagi bo'lsa, boya aytganimdek, Uzun tuman mol bozoriga ketadigan ko'chadan kelib topishlari mumkin. Mana, xo'p, nechi pul ekan bu telefon, to'g'ri? Orqasini bir o'g'iring chiqani. 500 ming so'm ekan mana shu telefonimiz. Xo'p, telefon nomer qoldira olasizmi, yo'qmi? A71 sotilar ekan bu ham korobka. Dokument nechi pul deyapsizlar? 500 million aka. Qancha? 500 million. 5 millionmi? Telefon nomer qoldira olasizmi, yo'qmi? Telefon nomer yozing. 91lik 908-2109. Eshitdingiz, ushbu raqamga telefon qilib, A71 olish istagida bo'lganlar bemalol bog'lanish mumkin. Xo'p, davom etamiz. Mana bu yerda ham bir ikkita telefonlarimiz bor ekan. Orqasini shuna bir o'g'irib yuboring. Model qanaqa? A12. Dokument korobka. Nechi pul? 1.5 million. 1.5 million so'm ekan. Xo'p, yana qanaqa telefonimiz bor? Shu? Telefon nomerini qo'ya olasizmi, yo'qmi? 97. Xo'p, to'xtang, mana yana bitta telefon bor ekan. Xo'p, bu qanaqa telefon? Note 8 Pro. Nechi pul? 2 million kam bor. 2 million kami bor ekan. Telefon nomer nechi, aytib o'ting? 97 809 0703 raqamiga telefon qilib, mana shu telefon modellarini olishlaringiz mumkin.